Assalomu alaykum, aka ukalar, birodarlarni aziz. Mana Toyota Vox фурӯхта мешад, шаҳри Панҷакент, номераша 60 60 подарка мешад гуфтози. Коко, ягон ҷойба кораш нест, ҳамаш 100%, ҳамаси 100%, ягон ҷойба кораш нест. Мана балоно 100%, ҳамаш напанав. Ин такси задагӣ не. Мана акрукада ko'rishlaringiz mumkin. Hech yer, hamma joy чёткий. Hech qanaqa biron joyda царапина parapina yo'q. Tag'ot, документа чанд моҳ? 2 oy документ qolgan. Hammasi zo'r. O'zi uchun yasalgan ekan. Mana ichlarini ko'rsataman. Евро коврик qo'yilgan. Mana, aka-ukalar. Rossiyani deport bo'lgan aka-ukalar uchun Xo'jand, Dushanbe, Panjakent taksiga чёткий. Aka-ukalar, 100, mana eshik o'zi ochiladi ekan. 130 ming deyapti. Bo kamtar savdo meshadi. Mana. Ha, mana o'zlari yopiladi. Чёткий. Kimga ma'qul bo'lsa, aka-ukalar, deport bo'lgan aka-ukalar uchun zo'r ekan. Mana taksi ulaman degan uchun taksida urilmagan ekan, o'zi uchun yasalgan mashina. Kimga ma'qul bo'lsa, telefon qilaverasizlar, nomerini qo'yaman.